Yangi ochilgan gullola misol lablaringizda doim tabassum bo'lsin. Dildan ezgu tilaklarim sizgadir tanho 8-mart ayyomingiz muborak bo'lsin. Ko'p narsa kerak emas ayol zotiga. Menimcha bir tomchi mehr bo'lsa bas, nur bo'lsa qorong'u xayolatiga. Menimcha boshqasi unga kerakmas. Tilloga to'ldirmang barmoqlarini. Baxtli bo'lsin gumon boylikdan butkul. Menimcha chop etib dimoqlarini tonglari yostig'iga qo'ying atirgul. Sevgi izhorlari xush yoqaribroq. Oddiy bir kamoldan qoshlariga osmon. Issiq kiyim deymi ko'cha sovuqroq. Senga menga salomat keraksan ishon. Assalomu alaykum aziz hamkasblar. Ohangaron shahar axborot kutubxona markazi xodimlari sizlarni 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni bilan chin qalbdan muborakbod etadi. Qalblardagi chiroyli tilak savoblardan beradi darak. Sizga izhor aylayin istak 8-mart bayramingiz bo'lsin muborak. Bahor oftobidan chehrangiz kulsin. Doimo tabassum hamrohingiz bo'lsin. Kirgan bog'ingizga gullarga to'lsin. 8-mart bayramingiz muborak bo'lsin. Hammalaringizni 8-mart bayrami bilan tabriklaymiz.